يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد اختصر منهاج القاصدين كتبنا درس نظام الترمس آخر شاركنا تساكزنج كتاب كيغاني كامس كتاب المحاسبة والمراقبة أخصاب كتاب قلش ومراقبة هكذا كتاب تبدو قال الله تعالى يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه مؤلف رحمه الله بو آخر شاركت كتاب المنجيات تبنام لغاند يعني إنسان نجد تبشي سبب لغان عمل لغاند شلردان اند برقان جاسن سنة بطب كتاب المحاسبة والمراقبة وزن إخصاب كتاب قلش بانده وزن Allah Subhanahu wa Taala'nın aldığı halak hesap kitap kılınışından aldın. Dünyada hesap kitap kılışı daim Allah Taala'nın gözetip durganlığını his kılışı, murakabe. Mana bu insanın necat tapışka sebep oladigan amellerden bittesi. Şimdi şu haqdagi bir qancha ayetlerini keltiradi. Birincisi Ali İmran Suresi'nin 30. ayeti. Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet min hayrin muhtara. Yani şunda bir günde islen ki her bir can özü kılgan bir yaxşılıkni hozir bo'lgan holatda ko'rishini o'z qilgan yaxshi amallarini hozir nozir bo'lgan holatda topishini xohlaydi. Amma amilat min su, amma qilgan yomonliklarini esa tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida. Ya'ni olis-olislarda qolib ketishini xohlab qoladi. Qilgan yomon amallarini uzoqda qolishini xohlab qoladigan bir kun bo'lishini eslang. Wa yuhadzirukumullohu nafsuhu. Alloh subhanahu taolo sizlarni o'zining azobidan ogoh qiladi. Qiyomatda qaniydi qilgan yaxshi amallarim hozir bo'lsa deb qoladi. Qilgan yomon ishlarini esa tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida. Ya'ni uzoq masofalarda qolib ketsa yoki shu yomon qilgan amallarim bo'lmasa edi deb qoladi. Keyingi oyatda Alloh taolo aytadiki, "Wa nad'u al-mawazin al-qista li-yawm al-qiyamah." Ya'ni biz qiyomat kuni uchun adolatli mezon, ya'ni tarozini qo'yamiz. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Ya'ni u kunda biron-bir jon unga zulm qilinmaydi. Zarracha zulm qilinmaydi. Wa in kana misqala habatin min khardalin atayna biha. Ya'ni agar xardal o'simligini urug'i vaznicha bo'lsa ham, albatta o'shani keltiramiz. Ya'ni zarracha qilgan yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, albatta biz keltiramiz uni. Wa kafa bina hasibin. Biz özümüz yeterli hesap kitap kılıçımız deyipti Allah-u Teala. Habbeti kardel bu indi şey demeki kinaya, kardelin uruğu öte kiçkine buladı. Kardel ösümlügün uruğu öte kiçkine buladı. Yani şu kardel ösümlügün uruğu çe bu seyem, yakşilik bu sen, yamanlik bu sen, insan kıla diyen bu se, eteyne biha. Allah-u Teala biz onu elbette kıyamette apkilemiz, yani taraziye koyamız dedi. Kefe bina hasibin. Biz yeterli hesap kitap kılıçımız deyipti. Keyingi oyatda Alloh taolo aytadi va vudi al-kitob. Kitob qo'yildi. Ya'ni kitob qo'yildi deganda har bir kishining nomai amali qilgan yaxshiliklari yoki yomonliklari yozilgan nomai amali qo'yiladi. Fatoral mujrimina mushfiqina mimma fi. Mujrim bo'lgan kishilarni, jinoyatchilarni undagi narsadan qo'rqib ketganligini, dahshatga tushganini ko'rasiz. Va yaquluna ya waylatana. Ular nima deyshadi? Bizga halokat bo'lsin. Ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabira. Ya'ni bu qanaqa kitobki na kichik va na katta gunohni qoldirmay illa ahsaha hammasini bitib yozib qo'yibdi-ku deyishadi. Va wajadu ma amilu hadira. Ya'ni ular o'sha qilgan amallarini hozir holatda topishdi. Wala yuzlimu robbuka ahada. Robbingiz biron bir kimsaga zulm qilmaydi. Demak, qiyomatdagi o'sha hisob kitobda nomai amalga kichkina katta biron bir narsa qoldirmay yoziladi. Ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabira. Na kichkina na katta biron bir narsa qoldirmay yoziladi debdi. Keyin Zalzala surasida yawma idhi yasturun nasu ashtatan li yuraw a'malahum. O'sha kunda
odamlar ularga amallarini ko'rsatilishi uchun to'da to'da bo'lib chiqib kelishadi. Hamma ya'mal misqola zarratin xayra yara. Kim bir zarra misqolichalik yaxshilik qilgan bo'lsa, uni ko'radi qiyomatda mukofotini. Hamma ya'mal misqola zarratin sharra yara. Kim bir zarra misqolichalik yomonlik qilsa, uni jazosini oladi. Mana bu zarroya sig'orun naml deyishgan. Kichkina chumoliga aytiladi deyishgan. Zarrodan maqsad hozirgi paytda shu atom nimasi boshqa deb eng kichik zarra o'sha deb tafsir qilish noto'g'ri, u paytda bo'lmagan. Ya'ni zarra deb o'sha sahobalar tushungan nima? Zarra sig'orun naml. Kichkina-kichkina chumollar nazarda tutilgan. Shu kichkina chumolichalik zarracha amal qilsa ham yaxshilik bo'lsa yaxshilikni mukofotini ko'radi, yomonlik bo'lsa yomonligini jazosini oladi. فاقتضت هذه الآيات وما أشبهها خطر الحساب في الآخرة. دمك من أبو آيات كل قرد كتر لي آيات لار شو بخشي آيات لار آخرة تاج خصابنا قدر خطر لي كان لنا بالدرادة. وتحقق أرباب البصائر أنهم لا ينجيهم من هذه الأخطار إلا لزوم المحاسبة لأنفسهم وصدق المراقبة ديت دي بصيرة إجلار يعني قلب كوز أتشخ بجلار بصر كوز بسا بصيرة قلب كوز شو قلب كوز أتشخ بجلار aniq bilishadiki annahum la yunjihim min hadhihi al-akhtar, qiyomatdagi ularni xatardan qutqaradigan narsa nima? Illa luzumul muhasaba li anfusihim, dunyoda doim o'zlarini hisob kitob qilishi, asadqul muroqaba ya'ni o'zlarini haqqoniy nazorat qilishlari. Mana shu narsagina najot berishi mumkin ekanligini bu basiratagilar yaxshi biladi. Qiyomatdagi xatardan dunyoda o'zini doim hisob kitob qilib yurgan, o'zini haqiqiy ma'noda shu nazorat qilib yurgan kishigina u xatarlardan qutulishi mumkin. Faman hasaba nafsahu fid dunya, kim o'zini dunyoda hisob kitob qilsa, xaffa fil qiyamati hisabu, qiyomatdagi hisobi oson bo'ladi, yengil bo'ladi. Va hasuna munqalabuhu va oqibati yaxshi bo'ladi. Va man lam yuhasib nafsahu damat hasratuhu, ya'ni kim o'zini hisob kitob qilmasa, doim hasratda bo'ladi, nadomatda bo'ladi. Falamma alimu annahum la yunjihim illa at-ta'a, demak ularni faqatgina Allohga bo'lgan itoatigina qutqarishini bilganlaridan keyin faqat amarahumullohu ta'ala bis sabr val murobata, Alloh subhanahu taolo ularni sabr qilishga va murobata qilishga buyurdi. Murobata endi shu bel bog'lash deb nima qilibdi oyat tarjimasida, ya'ni faqala ya ayyuhallazina amanu sabiru va sabiru va rabitu. Alloh taolo Ali Imron surasini oxirida iymon keltirganlar sabr qilingiz va sabru toqat qilishda kofirlardan ustun bo'lingiz, ya'ni sabiruni go'yoki ikki tomondan sabr qilish, ular ham shu dinga qarshi mu'minlarga qarshi jang qilishda ularda ham sabr qiladi, lekin sizlar sabru toqat qilishda kofirlardan ustun bo'lingiz, sabiru va rabituni doimo, ya'ni jihod uchun belingiz bog'liq holda hozir bo'lib turingiz, ya'ni qavs ichidagi nimalarni olib tashlansa doimo belingiz bog'liq bo'lib turingiz deb tarjima qilibdi rabituni. Demak, farobatu anfusahum avvalan bil musharata. Bu nimani javobi bo'lyaptida yuqorida. Falamma alimu annahum la yunjihim illa at-ta'a. Basirat egalari ularni faqat Allohga bo'lgan itoatigina qutqarish mumkin ekanligini bilishgach va Alloh taolo ularni sabr va murobataga buyurdi. Farobatu anfusahum shuni bo'lgandan keyin ular shu go'yoki shu oyatga amal qilib shu narsaga bel bog'ladi. Nima bilan? Bir qancha maqomlar bilan bel bog'lashdi. Birinchisi musharata, avvalan bil musharata, shartlashish. Summa bil muroqaba, keyin muroqaba qilish. Summa bil muhasaba, keyin hisob kitob qilish. Summa bil muaqaba, keyin jazolash. Summa bil mujahada, keyin harakat qilish yoki jiddu jahd bilan harakat qilish, kurashish. Summa bil muataba, keyin itob qilish. Mana shu 6 ta maqom. Va kana fil murobatati 6 maqomat. Demak, murobatada shu bel bog'lashda 6 ta maqom bor va asluhal muhasaba, lekin bu 6 ta maqomni asli baribir hisob kitob qilish. Shuning uchun kitob kitobul muhasaba deyilyapti. Shu 6 tani asli o'zi shu hisob kitob qilish. Walakin kullu hisabin yakunu ba'da musharatatin va muroqaba. Lekin har bitta hisobdan oldin shartlashish va muroqaba bo'ladi. Bu 6 ta maqomni asosiysi 3-uncisi demoqchi. 6 ta maqomning asosi 3-uncisi muhasaba, hisob kitob qilish. Lekin undan oldin 2 ta maqom bor. Bu muqaddima, ya'ni undan oldin shartlashish bo'ladi, keyin muroqaba bo'ladi, keyin hisob kitob. Va yatba'uhu 'inda al-khusran. Agar o'zini o'sha hisob kitob qilganda ziyonga qarab ketayotganini hisob kitobdan shu narsa aniq bo'lsa, bu hisob kitobdan keyin yana nima keladi? Mu'ataba bilan muaqaba. Keyingi ikkita maqom, ya'ni itob qilish va muaqaba jazolash.
jazolash. Va la budda min sharhi zalika al-maqam. Endi bu maqomni sharhlab o'tishimiz kerak deb turib, har bitta maqomga to'xtab o'tadi, shu 6 ta maqomga. Al-maqom al-awwal, birinchi maqom al-musharata, shartlashish. Ya'ni hozir qanday qilib inson o'zini hisob kitob qiladi? O'sha hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, Umar radhiyallohu anhu aytganlardek, qiyomatda hisob kitob qilinishlardan oldin o'zingizlarni o'zingizlar hisob kitob qilib olinglar degan gaplar. Xo'sh, dunyoda hisob kitob qilish qanday bo'ladi? Shuni go'yoki amaliy tarzda bir yo'l ko'rsatib beryapti. Shu birinchi shartlashib olish kerak deyapti. Birinchi maqom shartlashib olish kerak. E'lon, hozir bir misol, ajoyib misol keltiradi. Shu misoldan tushunib olsa bo'ladi. Anna tajira kama yasta'inu bi sharikihi fi tijarati talaban lirbhi wa yusharituhu wa yuhasibuhu kadhalika al-aqlu yahtaju ila musharakati an-nafsi deyapti. Ya'ni qohida tijoratchi foyda maqsadida, ya'ni ko'proq foydaga erishish uchun sherik yordamida tijorat qiladi. Ya'ni yasta'inu bi sharikihi fi tijarati talaban lirbh. Ko'proq foyda qilay deb kim bilandir sherik bo'ladi. Xo'p, sherik bo'lgandan keyin usharituhu bilan shartlashadi. Sherik bo'lishdan oldin ishni mana bunday tarzda olib boramiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz deb shartlashadi. Va yuhasibuhu, va o'sha shartlarni bajaryaptimi yo'qmi hisob kitob qiladi. Masalan, turgan puli turibdi, shuni muzorabaga berib qo'yay degan bilan, lekin muzorabaga beradigan odamga shart qo'yadi, falon narsada savdo qil, falon narsada savdo qilma yoki nasiyaga berma, u qilma deb masalan shartlashadi. Berib qo'yib bo'ldi, bilganingni qil demaydi. Keyin u yoqda hisob kitob qilib turadi, ish ketyaptimi, qanaqa bo'lyapti, nima bo'lyapti, foyda bo'lyaptimi yoki yo'qmi, masalan savdo bo'lyaptimi deb, va hokazo. U yoqda keyin nima qilib turadi, yuhasibu, hisob kitob qilib turadi sherigini. Bo'ldi, bilgandek tashlab qo'ymaydi. Kadalika al-aqlu, hozir misol keltirdi, demak tijoratchi ko'proq foyda qilish uchun kim bilandir sherik bo'ladi dunyoda va sherigi bilan shartlashib, u bilan hisob kitob qiladi, hisob kitobsiz qo'ymaydi. Shu xuddi shunday aql ham deyapti, nafs bilan sherik bo'lishga muhtoj. Aql nafs bilan sherik bo'lishga muhtoj. Va yuvazzifu alayha al-vazoif, aql nafsga ba'zi vazifalar berish kerak, uni qil, buni qil degan vazifalarni berish kerak. Va yashrutu alayha shurut degani nafsga shartlar qo'yadi, uni qilgan, buni qilgan, ya'ni hozir aql o'sha shartlarni qo'yib olish kerak deyapti nima, nafsga. Va yurshiduha ila tariqil falah, va uni, ya'ni aql nafsni najot yo'liga yo'llash kerak, najot yo'liga yo'llash kerak, uni qil, buni qilma deb turib xullas najot yo'liga yo'llash kerak. Mana shu narsadan shart qilish kerak. Summa la yaghful an muroqabatiha, bo'ldi shart qo'yib qo'ydim deb turib, aql nafsga bu shartlarni qo'yib tashlab qo'ymasdan keyin nima qilish kerak, kuzatib borish kerak. Fa innahu la ya'man khiyanataha va tadyi'aha ra's al-mal, chunki ba'zi xiyonat qilib qo'yishligi mumkin, sarmoyani zoya qilib qo'yib yo'qotib qo'yishi mumkin. Summa ba'da al-faroh yanbaghi an yuhasibaha va yutalibaha bil wafa bima sharata 'alayha, keyin shu shartlashib bo'lgandan keyin, ya'ni ish boshlagandan keyin yanbaghi an yuhasibaha, nima qiladi, uni hisob kitob qilish kerak va yutalibaha bil wafa bima sharata 'alayha, shu aql nafsga nima shartlar qo'ygan bo'lsa, qani shu bajarilyaptimi yo'qmi, shu ahdga vafo qilinyaptimi yo'qmi, shartlarga bajarilyaptimi yo'qmi, shuni nima qilish kerak, talab qilish kerak. Fa inna hadhihi tijara ribhuha al firdausul a'la, chunki bu tijorat foydasi firdausul a'laga erishish, jannatga kirish. Shu tijoratda yaxshi foyda ko'rsa, ya'ni bu oxirat tijoratidan yaxshi foyda ko'rdi degani, ya'ni jannatga erishdi degani. Fa tadqiqul hisabi fi hadha ma'an nafsi, ya'ni aql bu sohada yoki bu borada nafs bilan daqiq hisob kitob qilishi ahammo, muhimroq min tadqiqihi bi kathir min arbahi dunya, dunyoda topadigan foydasini qo'lga kiritish uchun masalan o'ta daqiq hisob kitob qilib nazorat qilishidan ham ko'ra bu oxirat tijoratidagi hisob kitob muhimroq. Fa hatmun ala kulli zi azmin amana billahi wal yawmil akhir, Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan har bitta qat'iyatli kishiga vojib bo'ladi, alla yaghfala an muhasabati nafsihi, o'zini hisob kitob qilishdan g'aflatda qolmasin. Va tadiq alayha fi harakatiha va sakanatiha va khatoratiha, harakat va sakanat, endi butun qilayotgan ishlari, shu ishi qilayotgan ishlarini hammasida unga nima qattiq turish kerak deyapti. Tadiq alayha degani qattiq turib, va uni hatto xatoratiha, xayoldan nima o'tyapti va hokazo, shulargacha hisob kitob qilish kerak. Fa inna kulla nafasi min anfasil umri jawharatun nafisatun la iwada laha, chunki umrimizni har bir nafasi evazsiz bir gavharga o'xshaydi, buni zoya ketkazib qo'ymaslik kerak. Fa idza faragha al-'abdu min faridati as-subhi yanbaghi an yufarriga qalbahu sa'atan li musharatati nafsihi fa yaqul lin-nafs, ya'ni qachon banda bomdod namozini o'qib bo'lsa,
ozgina vaqt ajratsin deyapti qalbiga. Yufarriqa qalbahu sa'atan degani qalbini ozgina forig' qilib boshqa narsalardan, boshqa narsa bilan mashg'ul bo'lmasdan faqatgina o'zi nafsi bilan shartlashish uchun ozgina vaqt ajratsin. Nafsi bilan shartlashish uchun ozgina bomdoddan keyin o'tirib ozgina vaqt ajratsin deyapti. O'ziga o'zi aytsin deyapti. Eslatib. Chunki bomdoddan keyin bo'ldi, to kechgacha endi bir foydalanib qolish kerak bo'lgan kun. Yo bu kunda qilingan narsalar uni foydasiga bo'ladi, nafsini foydasiga yo zararga bo'ladi. Shu o'tirib olib, kun boshlanishidan oldin bomdoddan keyin ozgina vaqt ajratib o'tirib o'z bilan hisob kitob qilib olsin, shartlashib olsin deyapti. O'ziga o'zi ya'ni nafsga shunday xitob qilsinki deyapti. Mali bidoatun illa al-umr. Menda umrdan boshqa tovarim yo'q. Ya'ni go'yoki asosiy moli tijoratdagi o'sha asosiy moli bu umr, berilgan umr. Ya'ni nafs uchun berilgan muhlat, umr bu o'sha go'yoki tijoratdagi moli. Meni molim shu umrimdan iborat. Fa idza faniya minni ra'sul mal waqa li asmina at-tijara. Agar shu umrni boy bersam, o'sha ra'sul mal sarmoyamni boy bersam, bo'ldi tijorat qilish umidi yo'qoladi. Bo'ldi tijoratni endi aslo nima qilish? Chunki qo'lingizda nimadir bo'lsa, shu bilan tijorat qilasiz. Go'yoki buni tijorati shu umri, qolgan umri. O'sha narsadan foydalanib qolsam, foydalanib qoldim, bo'lmasa tijorat qiladigan hech narsam qolmaydi. Demak, vaqali asmina at-tijarati va talabir ribh. Tijorat qilib foydalanaman degan narsa orzu umid qolmaydi, agar qo'ldan boy berilsa mana shu narsa. Hada al-yawmul jadid qad amhalani Allahu fihi. O'ziga o'zi aytsinki, mana bu yangi kunni Alloh menga muhlat qilib berdi. Va akhara ajali, Alloh taolo ajalimni ozgina surib qo'ydi. Va an'ama alayya bihi. Ne'mat qilib berdi. Shu kunni men uchun ne'mat qilib berdi. Va law tawaffani lakuntu atamanna an yurji'ani ila ad-dunya hatta a'mala fihi salihan. Agar Alloh jonimni olgan bo'lganda qancha orzu qilardimki, shu kunga qaytib kelsam-u bir solih amal qilib olsam deb qolardim. Mana alhamdulillah Alloh muhlat berdi desin o'ziga o'zi shu shartlashib deyapti. Fahsibi ya nafs annaki qad tuwfiti thumma ruditti. Shunday bir hisob qilingki, shunday deb o'ylangki deyapti. Go'yoki vafot etgansiz u, o'lib bo'lgansiz u, sizga yana bitta sharoit berib, qaytadan tirilgandek o'zingizni hisob qiling deyapti. Fa iyyaki iyyaki, ya'ni nafsiga xitob qilyapti. Iyyaki iyyaki an tudayyi hadha al-yawm. Mana bu kunni zoya ketkazishdan ehtiyot bo'l. O'ta ehtiyot bo'l. Va alami anna al-yawma wal laylata 24 sa'a bilginki, bir kun 24 soatdan iborat. Va anna al-'abda yunsharu lahu bi kulli yawmin wa laylatin 24 khizana masfufa deyapti. Ya'ni banda uchun har bir kecha kunduzda 24 ta javon, ya'ni yonma-yon terib qo'yilgan 24 ta javon bo'ladi. Ya'ni bir kunimiz 24 soatdan iborat bo'lsa, go'yoki har bir kunimiz 24 ta javon bor. Har bitta soatimiz bitta javondan iborat deyapti. Qator masfufa degani qator terib qo'yilgan 24 ta javondan iborat. Fa yuftah lahu minha khizana. Go'yoki o'sha qiyomatda o'sha javonlardan biri ochiladi. Fa yaraha mamlu'atan nuran min hasanatihi allati 'amilaha fi tilka as-sa'a. Ya'ni o'sha javon ochsa ichi to'la nurdan iborat bo'ladi. Nurdan iborat bo'ladi. Bu qayerdan keldi bu nur? O'sha mana shu soat ichida qilgan amallari go'yoki yaxshi nur bo'lib shu javonga joylangandek. Fa yahsulu lahu min as-surur bi mushahadati tilka al-anwar. Shu nurni ko'rib shunaqa xursand bo'ladi, deyapti qiyomatda. Ma لو هزع على اهل النار لادهشهم ذلك الفرح عن الاحساس بالم النار ديت agar uni xursandchiligi butun dozaq ahliga jahannam ahliga agar taqsimlab berilsa ular bu xursandchilikdan o'sha dozaqdagi qiynoqlarni ham esdan chiqarib oladi sezmay qoladigan darajada shuncha xursand bo'lib ketadiki shu yaxshiliklar hozir chunki zarracha yaxshilikka muhtoj bo'lib turgan paytda u Bu xazinada o'sha qilgan bir soati Qur'on o'qigan soatidir, namoz o'qigan soatidir, ilm bilan mashg'ul bo'lgan soatidir. O'sha soatni nur bilan to'lganini ko'rgan paytda xursand bo'lib ketadi. Uni xursandchiligini agar dozaq ahliga taqsimlab yuborsangiz, deyapti. Go'yoki bu xursandchilikdan o'sha o'zlaridagi azobni ham sezmay qoladigan darajaga tushib qoladi. Va yuftah lahu khizanatun ukhra sawda, muzlima, deyapti. Keyin ikkinchi bir javon ochiladi. Qop qorong'i bo'lgan ikkinchi bir javon ochiladi. Yafuhu rihuha va yakhshahu zalamuha deyapti. Shu badbo'y hid tarab ketadi. Hamma joyni qorong'ilik qoplaydi. Bu qaytdan keldi desa, hiya sa'atu allati asallohu ta'ala fiha. Bu go'yoki o'sha Alloh taologa osiy bo'lgan vaqti. O'tirib o'sha bir soat
YouTube'da Alloh harom qilgan narsalarni ko'rib o'tirgan payti, masalan, shunga o'xshagan bir harom ish qilgan paytlari xullas. Mana shu payt go'yoki qop qorong'i bir o'sha javon o'sha vaqti go'yoki qorong'ilik bilan to'ldirilgandek bo'ladi. Fa yahsulu lahu min al-faza'i wal-khizi. Shu darajada qo'rqadiki, shu darajada sharmanda bo'ladi. Ma law qussima ala ahli al-janna. Agar buni sharmandaligi, bu qo'rquv jannat ahliga taqsim qilinsa, taqsimlanarsa, lana ghasa alayhim na'imahum. Ularni ne'mati ham tatmay qoladi jannat ahli uchun. O'sha jannatdagi ne'matlari tatmay qoladigan darajada qo'rquv nimaga tushib qoladi. Va yuftahu lahu khizanatun ukhra, ki uchinchi bir javon ochiladi. Farigha, laysa fiha ma yasu'uhu wala yasuru. Bo'mbo'sh bo'ladi. Bo'mbo'sh bo'ladi. Unda na uni xursand qiladigan, na xafa qiladigan hech narsa bo'lmaydi. U qanaqa soat desangiz, hiya sa'atu allati nama fiha aw ghafala aw ishtaghala bi shay'in min al-mubah. U yo uxlagan payti, yo g'aflatda bo'lgan payti, yo bir muboh narsa bilan mashg'ul bo'lgan payti. Ya'ni harom narsa ko'rmasangiz ham, axborot u narsa ko'rib, masalan, bir muboh narsa bilan o'tkazgan bo'lgan taqdiringizda ham, o'sha qiyomatdagi o'sha go'yoki javon, o'sha vaqtingiz sizni xursand qiladigan emas yoki xafa qiladigan narsa bo'lmagan narsa, go'yoki o'sha bo'mbo'sh qolgandek bo'ladi. Lekin qiyomatda baribir nima qiladi? Yatahassaru ala khuluwiha. Shuni to'ldirmagan ekanmanda nur bilan, yaxshiliklar bilan to'ldirmagan ekanmanda deb hasratda qoladi. Va yanaluhu min ghammi zalik. Shuni to'ldirmagan ekanman, foydalanib qolmagan ekanman, shu ham bo'sh ketdi deb shu darajada g'amga tushadiki, manalal qodira alal ribhil kathiri idha ahmalahu hatta fatahu. Ya'ni osongina bir foydalanib qoladigan tijoratda foydalana olmay qolsa qanday nima qiladi? Qo'ldan boy berib qo'ydim-a, shuni shunday nima qilib olganimda shuncha foyda ko'rar ekanman, ikki barobarga sotar ekanman deb gohida masalan tayyor turgan narsani o'zidan oldin kimdir bilib foydalanib qolgan bo'lsa, shuni ham bilmayapman deb qanday g'amga botib qoladi? Undan battarroq bo'ladi qiyomatda. O'sha befoyda o'tkazgan vaqtini qaniydi shu foydalangan holatda o'tkazsam bo'lar ekan deb qoladi. Va ala hada tu'radu alayhi khaza'in awqatihi tul umrihi. Ya'ni shu umr bo'yi qilgan ishlari unga nima qilinadi? Vaqtlari shu javon unga ko'rsatiladi. Fa yaqulu li nafsihi, shuncha o'ziga o'zi aytsinki, ishtahidil yawma fi an ta'muri khizanataki. Sen bugun o'sha javoningni nur bilan to'ldirishga harakat qilgin hozirdan. Va la tada'iha farigha, uni bo'sh qoldirmagin. Bo'mbo'sh bo'lgan, ya'ni bo'mbo'sh qoldirmagin. Va la tamili ilal kasali va da'ati va istiroha, yalqovlikka, tanballikka, yalqovlikka moyil bo'lmagin. Fa yafutuka min darajati illiyin ma yudrikuhu g'ayruk. Chunki illiyindagi darajalarni qo'ldan boy berib qo'yasan, yudrikuhu g'ayruk, boshqalar erishib oladi unga. Va tabqa indaka hasratun la tufariquka wa in dakhalta al-janna. Va ba'd jannata kirsang ham, ba'bi hasratda qolasan, o'sha paytda ham bir foydalanib qolganimda u tepadagilar bilan birga bo'lar ekanman deb qoladi inson jannatga kirgandan keyin ham bu hasrat qolib ketib qoladi. Fa alamul ghabni wa hasratuhu la tutaq. Mana bu aldanib qolganligi, nadomat chekkanlik, og'rig'i la tutaq, bunga chidab bo'lmaydi. Va in kana duna alamin nar, to'g'ri bu do'zaxdagi og'riqlardan, do'zaxdagi azobdan ko'ra, qiynoqlardan ko'ra kamroq bo'lgan bilan, ya'ni u unga yetib, u darajada bo'lmagan bilan, lekin baribir o'sha tepadagi darajadagilar bilan birga bo'ladigan bir amallar qolmapmanda degan hasrat baribir qolib ketadi jannatga kirsa ham deyapti. Qala ba'duhum, ba'zilar aytgan ekanki, hab annal musi'a qad ufiya anhu. Aytaylik o'sha yomonlik qilgan odamni Alloh taolo afv qilib kechirib yubordi ham deylik. Gunohini kechdi deylik. Alaysa qad fatahu thawabul muhsinin? Muhsinlarni savobidan mahrum bo'lmadimi baribir? To'g'ri, mabodo afv qilgan taqdirda ham, mabodo Alloh afv qilib yuborsa ham, lekin muhsinlarni savobini baribir qo'ldan boy bergan bo'ladi. Hadihi wasiyatu fi nafsi fi awqatihi, demak, o'ziga o'zi shu vaqtlarini g'animat bilish masalasida shunday qilib vasiyat qilsin deyapti. Ya'ni bomdoddan keyin ozgina o'tirib, o'ziga o'zi mana shu gaplarni aytib, yoki shu ma'nolarni xayoldan o'tkazib, o'ziga o'zi vasiyat qilib olsin. Summa yastanifu laha wasiyatan ukhra fi a'dohi sab'a. Keyin ya'ni vaqti g'animat bilish haqida vasiyat qilgandan keyin go'yoki nafsiga yana yetti a'zosiga ham go'yoki nima qilsin vasiyat qilsin. Va hiya al-ayn wal-udun wal-lisan wal-batn wal-farj wal-yad wal-rijl deyapti. Yetti a'zodan maqsad ko'z, quloq, til, qorin, farj, qo'l, oyoq. Va taslimuha ila nafs. Mana bu a'zolarni nafsga topshirsin. Fa innaha ra'aya khadimatun laha fi at-tijoratil mukhallada. Abadiy yoki mangu tijoratda nafsni xizmatchilari bo'ladi. A'zolar nafsga xizmatchi bo'ladi. Bihayatim a'maluha, nafsni amallari shu a'zolar orqali
tamamiga yetadi. Va yu'limuha va o'ziga o'zi bildirib qo'ysinki, anna abwaba jahannam sab'atun ala adadi hadhihi al'a'za. O'zi jahannamni eshiklari ham 7 ta. Shu tanadagi a'zolar sonicha deyapti. Tanadagi a'zolar 7 ta bo'lsa, go'yoki har bitta a'zoni muqobilida bitta jahannam eshigi bor. فَتَعِيِّنُ تِلْكَ الْأَبْوَابِ لِمَنْ عَصَى اللَّهُ تَعَالَى بِهَذِهِ الْأَعْضَى Yani go'yo ki şu eşiklerini yettita kılınışı bana şu her bitti azab ile asib bugenlerge go'yo ki makhlingen bulcellengendik. Yani yettita eşik buluşu ve her bitti azab için bitti eşik go'yo ki. فَيُصِيهَا بِحِفْضِهَا عَنْ مَعَاصِيهَا Demek bu azablar bile masiyet kılıştan saklanışka masiyet kıladı özü gözü. أما العين مثلا كوزك كلا ديان بوسك فيحفظها عن النظر إلى ما لا يحل النظر إليه مثلا كوز عزوزك كلا ديان بوسك كوز نمدن سخلاش كري شو كن بوية مثلا سيز بر كنز قويا كسيز بر كن مهلات بيرلد شو كن ده حاضر كوز يزد وزيفة الله نظر صالشت حلال قمغان يعني حرام خغان نسلغا نظر صالشتان كوز نسخلاش كري حرام بغان نسلردن كوز نتيش كري او الى مسلم بعين الاحتقار ikkinchidan yana nimadan saqlash kerak biron bir musulmonga haqorat nazari bilan qaramasin masalan deb qarab turib hech kim emasdek yoki boshqadek va hokazo bir haqorat nazari bilan qaramasin va an kulli fuzulin mustagnan anhu uchinchisi har qanday ortiqcha narsaga ham nazar solmasin o'sha narsaga nazar solishdan ham ko'zini tiysin de ketyatib uylarga mashinalarga qarab bo'y bu yangisi chiqibdi-ku deb masalan qaysidir mashinani nimasiga qarab, unga qarab, bunga qarab, masalan, fudul narsalar bilan. O'sha fudul narsalarga e'tibor bermasin, ko'zini shu narsadan saqlasin. U shig'iruha bima fihi tijaratuha va ribhuha. Balki ko'zni o'sha o'zini tijorati, tijoratda foyda bo'ladigan narsada ishlatsin ko'zini. U nima? Ya'ni nima narsaga ishlatsangiz ko'zingizni o'sha ko'proq foyda olasiz va huwa an-nazaru ila ma khuliqat lahu min ajoyib sun'illahi ta'ala bi'ayni al-i'tibar. Ya'ni ko'z nima uchun yaralgan bo'lsa, o'sha narsaga qarasin deyapti. U narsa nima? Ya'ni ko'z nima uchun yaratilgan? Go'yoki birinchisi min ajoyib sun'illahi ta'ala bi'ayni al-i'tibar. Alloh taoloni yaratib qo'ygan mahluqotlardagi ajoyibotlarga ibrat ko'zi bilan qarasin. Mana bu birinchi qiladi. Demak, haromdan saqlasin dedi. Musulmonga bir haqir past nazar bilan qarashdan ko'zini tiysin. Ortiqcha narsalarga qarashdan dunyo zinatlari va hokazo o'sha narsalardan tiysin deyapti-da. Endi nima narsada mashg'ul qilsin ko'zini? Alloh taoloni yaratgan ajoyibotlariga bi'ayni e'tibor, ibrat ko'zi bilan qarasin. Osmon, yerga va hokazo shu Alloh yaratib qo'ygan narsalarga ibrat ko'zi bilan qarasin. Va nazar ila a'malil khayr. Va odamlarning qilayotgan yaxshiliklariga qarasin. Ko'zining vazifasi shu. Ya'ni odamlar qilayotgan solih kishilarni, taqvodorlarni qilayotgan amallari, o'qiyotgan namozi dinga qilayotgan xizmati, yetimlarga, yesirlarga qilayotgan xizmatlarni qarab ibrat olsin, lil iqtida, iqtido qilish uchun. Uchinchidan, an-nazar fi kitobilloh, Allohning kitobiga nazar solsin, ko'z shu uchun yaratilgan. Allohning nima, Qur'on o'qisin, tilovat qilsin, va sunnati rasulilloh sallallohu alayhi vasallam, rasulullohning sunnatlarini o'qisin, ko'zning vazifasi shu. Allohning kitobiga nazar solish, rasulullohning sunnatini o'qish, va mutolaatu kutubil hikami lil itti'adi val istifadati bir ibrat olish uchun, foyda olish uchun shu hikmat bitilgan kitoblarga ham nazar solsan, ya'ni ko'zni vazifasi shu deyapti. Va kada yanbaghi an yataqaddama ila kulli 'udwin bil wasiyati bima yaliq bi har bitta a'zosiga ham shu vasiyat nima qilib chiqsin, o'ziga loyiq vasiyatni vasiyat qilib olsin deyapti. Va lasiyama lisan wal batn, ayniqsa til bilan qoringa kelganda ko'proq nima qilsin, vasiyat qilsin deyapti. Amma lisan nima uchun tilga alohida urg'u qaratyapmiz shu 7 ta a'zoni ichida? لأنه منطلق بالطبع ديت منطلق بالطبع ديجانا يعني طبيعة كتب خلطة تل شو يجي يودي مزون شيء بعض الإنسان أصلاً بالمجان حالة أيتوار ما مش كذا ديجان ديك منطلق من طبيعة ما در أيت خويا ده ولا مؤونة عليه في الحركة وشيء قينش ليوق يعني تل حركة لانش ليدا قينش ليوق وجنايته تل حركة لان ترمي جابر مي مش لبوت شتا قينش لي بعض لدا وشيء كايتك عكس قين راق va jinoyatuhu azimatun va tilni jinoyati o'ta katta ya'ni ko'p jinoyatlar qiladi deyapti bil g'ibati masalan g'ibat qiladi yolg'on gapirib qo'yadi chaqimchilik qiladi o'zini o'zi maqtab qo'yadi va mazammatil xalq odamlarni yomonlab qo'yadi va g'ayri zalik mimma qad zakarnahu fi afati lisan fi ma taqaddamuna til ofatlarda aytib o'tdik deydi bir 10 ga yaqin ofat aytib o'tdi-yu
20 ming 10 ga yaqin ofat aytib sanab o'tdi. Til bilan qilinadigan gunohlar ko'p deyapti. Shuning uchun tilga asosan urg'u qaratsin. Fa yushghiluhu bima khuliqa lahu. Shu haromlardan tiysin tilini va nima uchun til yaralgan bo'lsa, o'sha narsa bilan mashg'ul qilsin. Ya'ni tilni o'zini vazifasi bilan mashg'ul qilsin. U nima? Mina zikri, zikr Allohni zikr qilsin va tazkir, odamlarga eslatsin, amr ma'ruf qilsin va takroril ilmi va ta'lim. İlim o'rgansin, takror-takror masana qolganlarga ilm o'rgatsin. Va irshadu ibadillahi ta'ala ila tariqillah. Allohni qullarini, ya'ni insonlarni Allohni yo'liga yo'llab qo'ysin. Va islohi zatil bayn, masalan oralarni isloh qilsin. Dunyolarni yarashtirib qo'ysin urushganlarni va hokazo. Ila g'ayzalika minal khayr. Shunga o'xshagan bir yaxshilikda ishlatsin tilini, deyapti. Va ammal batn fayukallifuhu tarka sharahi. Ammo qoringa kelsak, qoringa kelganda fayukallifuhu tarka sharah. Ya'ni ochko'zlikni tark qilishni vazifa qilib bersin, deyapti. Ya'ni qoringa qilinadigan asosiy vazifa ochko'zlikni tark qilish, deyapti. Kamroq yeyishni o'ziga o'zi ahdlashib olsin demoqchi bo'lsa ertalabdan. Va ijtinabish shubuhat va shahovat va shubhalardan, shahvatlardan chetlanish. Shubha va shahvatlardan chetlansin. Va yaqtasil ala qadri darura. Faqat zarurat miqdoriga cheklansin iloji bo'lsa. Yani ba'zi shubhali narsalar bor, to'g'ri haromligi aniq emas, lekin ayrim tortlarga yoki ba'zi narsalarga, masalan, jelatin shunga o'xshagan narsa qo'shilgan deydi. Har xil gaplar yuribdi, anig'ini bilmasangiz ham chetlangan yaxshi deydi. Masalan, chetlansangiz yaxshi, shubhali narsalardan chetlansangiz yaxshi. Va yaqtasir ala qadri darura, zarurat miqdoriga cheklansin va ishtarita ala nafsi in xalafat shay'an min zalik an yu'aqibaha. O'ziga o'zi shart qo'yib olsin. Bo'ldi, masalan, to'yib ovqat yemayman, masalan, kamroq yeyman, mana shuncha yeyman deb, masalan, o'ziga o'zi shart qo'yib oladi kamroq ovqatlanish uchun. Mabodo agar nafsi, masalan, nafsini tiyolmasdan shunga xilof qilib qo'ysa-chi? Endi mehmonga chaqiruvdi, nima qilolmay qoldimda, shu yeb qo'ydim yoki boshqa deb, masalan, buzib qo'ydi o'sha o'zini shartlashgan, ahdlashgan narsasini buzib qo'ysa, nima qilsin deyapti? Yu'aqibaha, nafsiga jazo bersin. Qanday qilib jazo beradi? Bil man'i min shahawatil batn. Endi bir hafta ro'za tutasan, ikki kun yoki hech narsa yemaysan yoki deb, masalan, o'ziga bir taomlardan tiyilish bilan yoki ba'zi narsalarni man qilish bilan o'ziga o'zi jazo bersin, deyapti. Li yafutaha akthar mimma nalat bi shahwatiha. Shu shahvati bilan yetishgan narsadan ko'ra ko'proq narsadan mahrum qilsin endi, deyapti. Mana shunaqa jazo berib, o'zini o'zi tarbiyalasin, deyapti. Hakada fi jami'il a'zo, hamma a'zolar ham xuddi shunday. Hozir ko'zni misol qilib keltirdi. Uni haromdan saqlab o'zini vazifasida ishlatsin dedi. Keyin tilni, qorinni misol keltirdi. Qolgan 7 ta a'zo hammasi xuddi shu tartibda harom narsalardan saqlab foydali narsalarga ishlatsin, deyapti. Va istiqso zalika yatur. Buni hammasini bir-bir masalan tushuntirsak cho'zilib ketadi, gap deyapti. Va la taxfa ta'atul a'zo va ma'asiha, deyapti. Har bitta a'zo bilan qilinadigan taat ibodatlar u har bitta a'zo bilan qilinadigan ma'siyatlar maxfiy emas, hammamizga ma'lum, deyapti. Demak, o'sha faqat ma'siyatlardan o'sha a'zoni shu azob bilan qilinadigan ma'siyatlardan masalan tiyib faqat yaxshiliklarga ishlatsin, deyapti. Masalan, o'sha oyoqni harom, Alloh harom qilgan joyga yurib bormasin, masalan, uni o'zi yaratilgan narsa uchun ishlatsin desa, masalan, masjidlarga borsin, ilm majlislariga borsin, va hokazo, sizlar rahm uchun yurib borsin, Alloh taolo buyurgan narsalarda ishlatsin, deyiladi va hokazo. Thumma yasta'nifu wasiyataha fi wadha'ifil ibadat. Keyin o'ziga o'zi yana vasiyat qilsin har kecha kunduz takrorlanadigan ibodatlar borasida ham o'ziga o'zi vasiyat qilsin. Summa fi nawafil, keyin nafl masalalarda, allati yaqdiru alayha, o'zi qodir bo'ladigan nafl namozlar, va alil istiktar minha, iloji boricha naflni ko'paytirish masalasida o'ziga o'zi ahdlashib olsin, deyapti. Masalan, ibodatlarni hammasini 5 vaqt farz bo'lsa, 5 vaqt farzni masalan jamoatda o'qiyman, deb o'ziga o'zi ahdlashib olsin, masalan, deyapti. Nafllarni qoldirmayman, sunnatlarni qoldirmayman, zuho namozida o'qiyman, masalan, shunga o'xshagan bir kecha kunduzda qilinadigan nafl namozlarini ham ko'proq qilib o'ziga o'zi shartlashib olsin, deyapti. Va dehi shurutun yaftaqiru ilayha kulli yawm. Mana bu shartlarga har kuni muhtoj, ehtiyoji bor. Ya'ni har kuni bomdoddan keyin o'tirib mana shu narsalarni go'yoki shartlashib olsin, deyapti. Ila an tata'awwada an-nafsu zalik. Ya'ni to nafs bu narsaga odatlanguncha har kuni o'tirib erinmasdan bomdoddan keyin ozgina o'tirib shartlashib olsin, deyapti. Fastaghni anil musharata. Qachon nafs bu narsaga odatlansa, keyin shartlashishdan nima behojat bo'ladi, bo'ldi, o'z-o'zidan
hayot tarziga o'z-o'zidan kirib qoladi bu narsa. Ya'ni shunda shartlashga ehtiyoj qolmaydi. Walakin la yakhlu kullu yawm min hadisatin laha hukmun jadid lillahi ta'ala alayhi fi zalika haqq deb. Lekin har kuningiz baribir yangi hodisadan xoli bo'lmaydi. Kun ya'ni har kuningiz bir xil tarzda davom etavermaydi-da. Siz kutmagan nimadir bo'lib qoladi. U paytda ayni o'sha joyda Allohning haqqi bo'lgan nimadir bo'lish kerak. Shunda Allohning haqqini ado qilishga bab shartlashishingiz kerak. Yaksuru hada ala man yashtagil bi shay min a'mali dunya. Ayniqsa dunyo ishlari bilan shu har kuni ishga borib keladigan odam, shu dunyo ishlari bilan nima bilandir mashg'ul bo'layotgan odamda bu narsa nimadir yangilik bo'lishi mumkin. Min vilayatin aw tijaratan aw nahvi zalik. Masalan, vali bo'lgan odam yoki min vilaya degan biron joyini, masalan, qozisi yoki boshliq bo'lgan odam yoki tijorat qilayotgan odam, shu dunyo ishlari bilan shug'ullanayotgan odamda bir nimadir yangilik bo'ladi har kunlik tartibdan tashqari. إذ قل أن يخلو يوم عن واقعة جديدة برام بر كن يوخي بر ينجي بر واقعة خالب وسا يحتاج إلى أن يقضي حق الله فيها ونرسى دام الله نحقنا نمخلش كريب ولادة وتشكري بولادة فعليه أن يشرط على نفسه الاستقامة فيها والانقياد للحق وزجوز شرط قويش كريكي نفسك شو ينجي برام بر خادسة روي بير بقسا وشا خادسة دام تغر يولدان تخميمة حق إرقشمان ديگان نرسى ما بولش كريب وزجوز شرط قوالش كريب. عن شداد بن أوس رضي الله عنه قال شداد بن أوس رواه خلق حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم تدلر كي الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. يعني أقليك شيء نفسنا خصاب كتاب قلب أولغان دان كين فايدة برادقان عملنا يعني أولم دان كين أولغان فايدة لي بولادقان عمل لنا قلقان كشي والعاجز عاجز كشي إسا هواي نفسك إرقشب الله سبحانه وتعالى دان أرزو قلقان كشي ديبت. Demak, haqiqiy aqlli kishi mandana nafsahu. Nafsini hisob kitob qiladi. Va amila lima ba'da al-maut, o'limidan keyingi narsaga albatta nima qiladi? Shu uchun amal qiladi. Mana bu haqiqiy aqlli kishi. Lekin ojiz kishichi havoi nafsiga ergashib, bilganini qilib va tamanna alallohi al-amani, inshaalloh Alloh kechadi-ku, Alloh g'afur rahim-ku deb turib, bilgan gunohini qilaveradi. Mana bu ajiz, ojiz bo'lgan kishining sifati bu deyilibdi. Umar ibn al-Xattob aytgan ekanlarki, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisob kitob qilinishingizdan oldin o'zingizlarni hisob kitob qilinglar. Va zinuha qabla an tuzanu. Taroziga tortilishdan oldin amalinglarni o'zingizlar taroziga tortinglar. Va tahayyau lil ardil akbar. O'sha katta savol javob bo'ladigan kunga hozirlik ko'ringlar. Yawma idin tu'radun la takhfa minkum khafiya. O'sha kunda hamma ila Alloh taologa ro'bara qilinasizlar. Sizlardan biron bir narsa yashirin qolmaydi. Biron bir siringiz maxfiy qolmaydi. Mana bu birinchi maqom, demak shartlashish. Inson o'z nafsi bilan shartlashib, mana shu narsalarni doim eslatish kerak deyapti. Endi ikkinchi maqom nima? Al-maqomu thani al-muraqaba. Muraqaba kuzatish. Ida awsal insanu nafsuhu wa sharata 'alayha ma zakarnahu. Inson o'ziga o'zi vasiyat qilib, yuqoridagi narsalarni shart qilsa nafsiga, lam yabqa illa al-muraqabatu laha wa mulahazatuha, endi bu yo'lga faqat kuzatib muraqaba qilish qoladi. Kuzatib turish kerak. Haqiqatda o'sha shartlashilgan narsa bo'yicha ketyaptimi? Yoki shunchaki quruq shartlashib qo'yib, bu yerda yana kun bo'yi o'z bilganini qilib ketyaptimi? Bu kuzatib, muroqaba qilish kerak. Hadis sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ehson haqida so'ralganda aytdilarki, "Anta ibodalloh ka'annaka taroh." Alloh taologa xuddi ko'rib turgandek, o'zotni ko'rib turgandek ibodat qilishing dedilar. "Fa illam takun taroh," agar Allohni ko'rib turgandek, agar o'zotni ko'ra olmasang, "fa innahu yaraku," seni ko'rib turibdi deb ibodat qilishing, mana bu ehson deganlar. أراد بذلك استحضار عظمة الله ومراقبته في حال العبادة. يعني الله تعالى سيني كورب تربت دب إبادة قلشين ديجانا مشا إبادة بيت دا الله نبيك لجنا الله نكزات فترجان لجنا خص قلش النظر دا فترجان. قيل دخل الشبلي على أبي الحسين النوري وهو قاعد ساكن لا يتحرك من ظاهره شيء. شبلي أبو الحسن أبو الحسين النوري ديجان كشنا عالدك كرادة qimirlamay o'tirgan ekan. Ahva qaidun sakin. Qimirlamay o'tirgan holatda oldiga kirib qoladi. La taharrak min zahiri shay degani, ya'ni umuman tanasini biron bir zohiri qimirlamasdi, harakatlanmasdi. Faqala lahu mimman akhadhta hadhihi al-muraqaba was-sukun. Mana bu sukunatni qayerdan o'rgandingiz? Qayerdan oldingiz? Qimirlamay o'tirishdi. Desa, faqala min sinnawrin, mushukdan o'rgandim degan ekan. Min sinnawrin kana lana deya. Bizda bizni bir mushugimiz bo'lardi, o'shandan o'rgandim deyapti. Ida aradati sayda rabatat ra'sa nima? Sizlarda?
shu juhr bo'lsa kerakda robatat rosal juhri hatto la yataharrak laha sha'ra deyapti. O'zimizni mushugimiz bor edi, shundan o'rgandim. Agar ovlamoqchi bo'lsa, sichqon ovlamoqchi bo'lsa, rosal juhr degan shu inini chiqib keladigan inni oldida qimirlamay turardi deydi. La yataharrak laha sha'ra degani bitta tuki ham qimirlamasdi. Shu darajada sokin turardiki, shu chiqish bilan ovlash uchun. O'shandan o'rgandim degan ekan deyapti. وينبغي أن يراقب الإنسان نفسه قبل العمل وفي العمل. إنسان أذن عمل قلشتان أولدنا عمل قلش بيتدين مراقبة قلش كري. هل حركه عليه هو النفس أو المحرك له هو الله تعالى خاصة؟ يعني شو عمل دان أولدن مراقبة قلش ديجان شو عمل قلش كسر أندجان نرسا هواي نفسي أنددم لك الله شو قل دزم وشت أنا أبو نرسا عمل دان أولدن ما مراقبة قلش فإن كان لله تعالى أمضاه أوكي فإن كان الله تعالى أمضاه وش محرك الله بوسى الله شن قمخش بوغام نيز أنخ بوسى قلت دوامي تين ديابت أمضاه ديجان وش عمل دوامي تين وإلا تركه بمسا تشي ديابت هذا هو الإخلاص منا شو إخلاص يعني بعض درجة يرين جانز باركان ديسا يرين جايد أزغن تختب تربو لركان نيجا ديسا شو بارش ماز الله شن ميك يوما إذن أزغن خصاب كتاب والب الله شن بوسى بارب بمسا قايتك يتركان ديجان شو يغشش يعني amaldan oldin ham o'zini hisob kitob qilsin, qilayotgan amali shu Alloh uchun bo'lsa davom etsin. Agar Alloh uchun bo'lmasa, qarasa shu uyat bo'lmasin deb boryapti yoki va hokazo shunga o'xshagan bir meni ham janozamga kelgan, endi men ham bormasam bo'lmaydi deb borayotgan bo'lsa yoki otam janozasiga borgan, men ham hozir bormasam bo'lmaydi deb borayotgan bo'lsa, bu Alloh uchun bo'layotgan yo'q. Mana bu unda qaytib ketsin deyapti. Mana bu ixlos bo'ladi. Qala al-Hasanu rahimallohu 'abdan waqafa 'inda hammihi. فإن كان لله مضى وإن كان لغيره تأخر يعني حسن البصري يتكن يكن لكي الله تعالى شن دي بربعندان رحم قسنكي وقف عند همه دي يعني برعمال نقمه شبسة نيات قسة أزغن مخلاد تختب تراد وقف دي يعني أزغن كتاد تختب تراد فإن كان لله مضى وشقمه شبقى عمل الله شبسة قلاد وإن كان لغيره تأخر الله تعالى شخص شبسة ولو عمال نكيش كتراد هذه مراقبة العبد في الطاعة من أبو إند بعندنا طاعة عبادة قلش تاجي مراقبة قلش وهو أن يكون مخلصا فيها إلى جوار خالص بلش كري شن شن عملنا بشرش تان أيضا مراقبة قلب الله شن بلي أبتم يوما مراقبة قسن ومراقبته في المعصية تكون بالتوبة والندم والإقلاع إن معصية تاجي مراقبة قندي بلاد إنسان باب إنسان معصية خبويسة عند مراقبة ما بلن بلاد أولا الله كرب ترب تكذب معصية قماسلك بلن بلاد lekin nafsi g'olib kelib ma'siyat qilib qo'ysa bo'ldi endi ma'siyat qo'ydim-ku deb shu bo'yi tashlab qo'ymasdan balki takonu bittawbati tavba qilsin nadomat cheksin val iqla va o'sha gunohdan tiyilsin va muroqabatuhu fil mubah mubah ishlarda ham muroqaba qilish bor qanday bo'ladi takonu bi muroatil adab odoblarga rioya qilsin mubah ishlarni masalan ovqatlanish muboh uxlash muboh ulardagi muroqaba o'shani ham odoblarga rioya qilsin sunnatlarga rioya qilsin yakkan paytda bismillah o'ng qo'l bilan yeyish va hokazo o'zini oldidan olib yeyish shu odoblarga rioya qilish bilan bo'ladi muboh narsalarni bajarishdagi muroqaba shu bilan bo'ladi va shukru ala ni'am ne'matlar alloh bergan ne'matlarga shukr aytish bilan bo'ladi mubohdagi muroqaba fa innahu la yakhlu min ni'matin la budda lahu min ash-shukri 'alayha ya'ni shukr qilish kerak bo'lgan ne'matdan xoli bo'lmaydi inson hech qachon allohni ne'matidan xoli bo'lmaydi bu ne'matga shukr qilish kerak va la yakhlu min baliyatin la budda min as-sabri 'alayha sabr qilish kerak bo'lgan musibatdan ham xoli bo'lmaydi baribir boshqa musibat tushib turadi unga esa sabr qilish kerak va kullu zalika min al-muraqaba shularni hammasi muroqaba ostiga kiradi qala wahb ibn munabbih fi hikmati ali daud haqqan 'ala al-aqil alla yashtaghila okay alla yushghala an arba'i sa'at wahb ibn munabbih aytgan ekanlarki ya'ni fi hikmati ali daud Ali Davud hikmatida shu so'zlar bor ekan. Aqlli kishi 4 soatdan mashg'ul bo'lmasin. Ya'ni 4 xil soat bor, o'shandan mashg'ul bo'lib qolmasin. Sa'atun yunaji fiha robbahu. Robbisi bilan xoli qolib murojaat qiladigan soatdan mashg'ul bo'lib qolmasin. Ya'ni 4 narsaga vaqt ajrating demoqchi. 4 ta narsa bor, albatta o'shanga vaqt ajrating. Birinchisi Robbingizga murojaat qiladigan vaqt bo'lsin deyapti. uni kechasi tahajjuddami yoki undan oldinmi yoki bomdoddan keyinmi masalan robbisini zikr qiladigan robbisiga murojaat qiladigan vaqt ajratsin
İkincisi sa'atun yuhasibu fiha nefsehu, özünü hesap kitap kılışı mahtacılatsın. Üçüncüsü sa'atun yufdi fiha ila ikhwanihi allazina yukhbirunahu bi uyubihi ve yasdukunahu an nefsihi. Şunday narsaga vaqt ajratsın ki birodarlar bilan birga o'tirib, uni aybini aytadigan birodarlar bilan birga o'tirish, yasdukunahu an nefsihi degan to'g'risini aytib, ayblarini to'g'rilash maqsadida aytadigan birodarlar bilan o'tirishga ham vaqt ajratsın deyapti. Ammo mujomala qilib qanday bo'ldi desa ham, shu gunoh ish qilgan bo'lsa ham yo zo'r bo'ldi-da yoki boshqa deb yomon bo'lmadi deb, masalan o'zida aybingizni bekitadigan bo'lsa, aytmaydigan bo'lsa mujomala qilib, ularda yaxshilik yo'q masalan, lekin bitta shunga ham vaqt ajratsin birodarlar bilan o'tirishga deyapti. Endi to'rtinchi nima narsa, nima sa'atun yuhalli bayna nafsihi va bayna lazzatiha fima yahillu va la yahrum deyapti. Nafs xohlagan narsaga ham vaqt ajratsin deyapti, lekin halol bo'lsin u, harom bo'lmasin deyapti. Nafsini lazzati masalan nimadir yegisi keldi yoki o'sha uxlagisi keldi yoki va hokazo, masalan nafs xohlagan narsa, muboh bo'lgan narsaga ham nima qilsin, vaqt ajratsin. Lekin bu o'sha aytganimizdek halol bo'lish sharti bilan, harom bo'lmasin deyapti. Fa inna hadhihi as-sa'ata 'aunun 'ala hadhihi as-sa'at. Chunki mana bu 4-chi vaqt o'zingiz nafsingiz tusagan narsaga ham vaqt ajratib, ba'zi muboh ishlar bilan shug'ullanib turishingiz qolgan yuqoridagi soatlar uchun, shu Allohga munojaat qiladigan soatingiz bo'lsin, ko'zingizni hisob kitob qiladigan soatingiz bo'lsin va hokazo, qolgan vaqtlar uchun yordam bo'ladi. Avun va ijmamu lil quva va quvvat yig'ish bo'ladi. Ya'ni go'yoki bu ozgina dam olganday bo'lib quvvat yig'ib olgan bo'lasiz. Va hadhihi as-sa'atu allati huwa mashghulun fiha bil mat'am wal mashrab. Bu qaysi vaqt? Yeb ichish uchun ketkazadigan vaqti, shu o'zi nafsi xohlagan narsa uchun ajratilayotgan vaqt. Va la yanbaghi an takhlu an 'amalin huwa afdalul a'mal va huwa az-zikru wal fikr diyat. Lekin o'sha vaqtda ham, ya'ni muboh narsa bilan mashg'ul bo'layotgan paytingizda ham baribir eng afzal amaldan xoli bo'lmasin, ya'ni zikr, fikr, tafakkurdan, zikrdan xoli bo'lmasin. Shu ovqatlanib turib ham masalan nima qilsa bo'ladi? Mana fa inna ta'amul ladzi yatanabaluhu, yeb turgan taomi fa innahu min al-ajoyib. Haqiqatan Allohning ajoyibotlaridan bu. Ma la tafakkara fihi kana afzal min kathiri min a'malil jawarih. O'tirib shu Alloh yaratgan narsalar haqida yatib ham tafakkur qilib, Allohning qudrati haqida va hokazo sifatlari haqida ta'ammul qiladigan bo'lsa, tana a'zolari bilan qiladigan ko'p amallardan ham yaxshiroq bo'lishi mumkin o'tirib shu muboh ustida o'tirib shu haqida tafakkur qilib, Allohning sifatlari haqida tafakkur qilishi mana bu ko'p amallardan ham afzal bo'lishi mumkin o'sha vaqtda o'tkazgan vaqtda deyapti. Uchinchi maqom endi amaldan keyingi hisob kitob ekan, buni keyingi darsga qoldiramiz. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ibn al-Jawziy aytgan ekanlarki, avvalu talbisi iblis ala an-nas sadduhum an al-ilm. Shaytonni, iblisni odamlarga qiladigan eng birinchi nayrangi ularni ilmdan to'sish. Nimaga? Li'anna al-ilma nur, chunki ilm bu nur. Fa idza atfa'a masabihahum khabatahum fi al-zulami kayfa sha'a. Chunki mana shu chiroqni ularni o'chirsa, shu nur qo'llarida bo'lmasa, zulumatda xohlagandek adashtiradi keyin. Qorong'ilikda zulmatda xohlagandek adashtiradi degan ekanlar.